Keyingi 5 yildan Namanganda sanoat yuqori sur'atlarda rivojlanib, ishlab chiqarish tarmoqlariga kiritilayotgan investitsiyalar natijasida eksport hajmi 2 barobarga ortdi. Yalpi ichki sanoat mahsulotlari avvalgi yillarga nisbatan salmoqli ravishda o'sdi. Mavjud imkoniyatlardan foydalangan holda investitsiyalarni jalb qilish va eksport salohiyatini oshirish bo'yicha katta natijalarga erishildi. Bugungi kunda viloyat sanoat tarmog'ida 50 dan ziyod yirik va 6000 dan ortiq kichik biznes subyektlari faoliyat moqta. Aytish o'rinliki, joriy yilda viloyat sanoatining o'sishi yangi bosqichga ko'tarildi. Namangan shahridagi Sastex Invest mas'uliyati cheklangan jamiyati viloyatdagi yetakchi eksportchi korxonalardan biri. Mazkur korxonada turli to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilib, uning tarmoqlarida yuzlab yangi ish o'rinlari yaratilganini alohida e'tirof etish joiz. Bozor iqtisodiyoti sharoitida esa har bir tadbirkorlik subyekti raqobatga dosh beradigan biznes loyihalar asosida ish olib boradi. Shu ma'noda jamiyatda jahon bozoridagi talab va taklif asosida ish yuritilayotgani yutuqlar omili bo'lmoqda. Mahalliy xomashyo 100% paxta ipidan tayyorlanayotgan, sifat va tashqi ko'rinishda xorijnikidan qolishmaydigan mahsulotlar xalqaro bozorda ham o'z o'rnini egallagan. Bu esa O'zbekistonda ishlab chiqarilgan degan yorliqqa munosib ravishda yurtimizning bu boradagi salohiyatini ham ko'rsatib turibdi. Sanoat tizimida o'tkazilayotgan tub islohotlar soha rivojida muhim omil bo'lib, yangi loyihalarni amalga oshirishda o'ziga xos samara bermoqda. Bizning korxonamiz asosan chet elga, Amerika, Germaniya, Rossiya davlatlariga eksport qiladi. 2022 yılda 3 milyon dolarlık mahsulotimizni eksport qildik. Bu yılgi rejamiz 5 milyon dolarga rejalashtirilgan. Hozirda ushbu ishlarni bajarish amalga oshirilmoqda. Hozirda yangi eksport shartnomasi ustida ish olib boryapmiz. Keyingi yillarda korxona o'z oldiga texnologiyani rivojlantirish vazifasini qo'ydi. Buning barobarida faoliyat kengaytirilib, yangi texnik yangilash va qo'shimcha sexlar faoliyatini yo'lga qo'yish hisobiga 300 dan ortiq ish o'rni yaratildi. Hozirda korxonada tayyorlanayotgan mahsulotlar turi kengayib, 30 dan ortiq import o'rnini bosuvchi va eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda. Bu jamiyatning moliyaviy imkoniyatlarini kengaytirish, ishlab chiqarish salohiyatini oshirish borasidagi yangi loyihalari bilan bog'liq. Mazkur sa'y-harakatlar pirovardida eksport hajmi ortib, mahsulot buyurtma qilayotgan xorijiy davlatlarning geografiyasi ham kengaymoqda. Korxonadagi mahsulot 100% eksportga yo'naltirilayotgani ham fikrimizga asosdir. Bugun Namanganda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb etish, hududlarda yirik loyihalarni amalga oshirish hamda viloyatning bu boradagi salohiyati, imkoniyatlari bilan xorijiy davlatlarning biznes hamjamiyati vakillarini tanishtirish maqsadida izchil ish yuritilayotgani bu boradagi imkoniyatlar ko'lamini oshirishda muhim omil bo'lyapti. Biz yengil trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. Mahsulotlarimiz qanday sifatli, chiroyli chiqishi bilan oyliklarimiz oyma-oyiga oshib boradi. Ishchilarimizni kelib ketishi uchun bepul transport bilan ta'minlangan. Bizga mana shunday ish o'rinlarini yaratib berishganidan biz xotin-qizlar juda ham mamnunmiz. Biz 100 dan ortiq xotin-qizlar shu ishxonada ishlab, oilamizga o'z yordamimizni berayotganimizdan juda ham xursandmiz. Ayni vaqtda xorijiy davlatlarning turli kompaniyalaridan maxsus ish kiyimlari ham buyurtma qilingan. Jamiyat shu kungacha mustaqil davlatlar hamdo'stligi Yevropa va Osiyo davlatlaridagi bir qator ko'rgazmalarda ishtirok etib, xorijiy hamkorlar safini kengaytirdi. Xalqaro toifadagi qator sertifikatlarni qo'lga kiritdi. Bu esa eksport hajmi ortishida muhim omil bo'lyapti. Mamlakatimizda tadbirkorlik faoliyatining har tomonlama qo'llab-quvvatlanib, emin-erkin faoliyat yuritishi uchun huquqiy asoslar yaratib berilgani, yurtimizda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlar va taraqqiyotning yangicha asosdagi rivojlanish jarayonlarini yuqori bosqichga ko'taryapti. Buni ularning aholi bandligini ta'minlashning asosiy omili bo'lgan yangi ish o'rinlari yaratishlari va mamlakat yalpi ichki mahsulotidagi ulushi ortib borayotganida ham ko'rish mumkin. Yaqingacha Namangan viloyatining tashqi savdo amaliyoti asosan mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari bilan olib borilardi. Keyingi 5 yilda bu miqyos kengayib, Italiya, Ispaniya, Kanada, Germaniya, Amerika davlatlariga mahsulotlar eksporti amalga oshirilyapti. O'tgan yilda eksport geografiyasiga 6 ta xorijiy davlat qo'shilganligi fikrimizning dalilidir. Bugun Davlatobod tumanida 6 ta kichik sanoat zonasi bo'lib, ularda faoliyat yuritayotgan eksportyor korxonalarning iqtisodiy imkoniyatlari yildan yilga ortib bormoqda. Orzu kichik sanoat zonasidagi Muhammad Textil Faiz mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan o'tgan yili 1 million dollardan ortiq eksport amaliyotlari bajarildi. Loyiha qiymati 7,5 milliard so'm. Texnologiyalar Xitoy, Turkiya, Germaniyalardan olib keltirilgan. 100 yillik ish o'rni yaratilgan. Korxonamiz erkaklar kostyum shimini ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan. 4 yil 5 yildan beri shu MDH davlatlariga eksport amalga oshirib kelyapmiz. O'tgan yili 1 million 100 ming dollar eksport qildik. Joriy yilning birinchi choragida 300 ming dollar eksport qildik Qirg'iziston davlatiga. Yillik eksport shartnomasining hajmi 1 million 450 ming dollar. Hozir ana shu shartnomalar ustida
ish olib boryapmiz. Faoliyatga hozirgi kunda malakali dizaynerlarni jalb qilganmiz. Xalqaro bozor talabiga mos tarzda ishlayapmiz. Bugun mamlakatimizda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlarning pravart maqsadi tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish orqali yangi ish o'rinlarini yaratish, kichik biznes subyektlari faoliyatini takomillashtirish natijasida ichki iste'mol bozorini zarur mahsulotlar bilan to'ldirish, xizmatlar bozorida xususiy sektorning ulushini ko'paytirishdan iborat. Bugun Namanganda kichik sanoat zonalari ortib borayotgani, ichki bozorni sifatli mahsulotlar bilan to'ldirish va eksport salohiyatini oshirishda keng imkoniyat yaratmoqda. Tadbirkorlik faoliyatining har tomonlama qo'llab-quvvatlanib, emin-erkin rivojlanishi uchun yaratilayotgan huquqiy asoslar bu boradagi yutuqlarga asos bo'lib xizmat qilmoqda. Bugun Namanganda kichik sanoat zonalari soni ortib borayotgani, ichki bozorni sifatli mahsulotlar bilan to'ldirish va eksport salohiyatini oshirishda keng imkoniyat yaratmoqda. Turli yo'nalishlarda faoliyat yurituvchi tadbirkorlik subyektlarini o'zida jamlagan Orzu kichik sanoat zonasi ana shu yo'ldagi samaralarga isbotdir. Bu kabi kichik sanoat zonalaridagi ishlab chiqarish korxonalari, jumladan qurilish, kiyim, poyafsal, mebel, oziq-ovqat sanoatiga yangi texnologiyalarning joriy etilayotgani raqobatbardosh mahsulotlar yaratilishida muhim omil bo'lyapti. Nurobod sifat tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati bu yerda momiq sochiq ishlab chiqarish loyihasini yo'lga qo'ygan. Jamiyat hozirda ishlab chiqarish jarayoniga innovatsion texnologiyalarni joriy etish orqali rivojlanmoqda. Tadbirkor o'z mablag'i hisobidan ishlab chiqarish binosini barpo etgan. Bank krediti asosida zamonaviy texnologik uskunalarni Xitoy va Turkiya davlatlaridan olib kelib o'rnatgan. 30 sotix maydonda barpo etilgan korxonada 80 dan ortiq yangi ish o'rni yaratildi. Hozirda kuniga 1 tonnadan ortiq xomashyo qayta ishlanib, ichki bozorga yetkazib berilyapti. Xitoy davlatidan 12 dona katta 9 stanoklarni xarid qildik. O'sha stanoklarni ishga tushirdik. 80 ta ish o'rinlari yaratildi. Asosan ishchilarimiz mana shu yerdagi mahalliy ishchilarni tashkil qiladi. Ko'pi. Bir oyda 40 tonna, 50 tonnaga yaqin mahsulot ishlab chiqaryapmiz. Yiliga 400-500 tonna mahsulot ishlab chiqarish hajmimiz mavjud. Hozirgi kunda Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston davlatlariga eksportimiz olib borilmoqda. Aytish joizki, bugun kichik sanoat zonalarida yo'lga qo'yilayotgan loyihalarda mahalliy va xorijiy investitsiyalar evaziga zamonaviy korxonalar bunyodga kelmoqda. Bu yurtimizda aholi bandligini ta'minlash, yirik ishlab chiqarish loyihalarini ro'yobga chiqarish borasidagi ko'lamli islohotlarning samarasidir. Muhimi bunday loyihalar hududda yangi ish o'rinlarini yaratish va aholi bandligini ta'minlashda muhim omil bo'lyapti. 80 dan ortiq ayollar mana shu yerda xizmat qilyapti. Biz hammamiz ishimizni yaxshi ko'ramiz. Chiqarayotgan sochiqlarimiz, tikayotgan mahsulotlarimiz sifatli bo'lishiga hammamiz harakat qilamiz-da. Chunki bizning mahsulotlarimiz chet elga eksport qilinadi. Bizning bayda sharoitlarimiz yaxshi. Issiq ovqatlar bilan ta'minlangan, maoshlarimiz ham joyida yaxshi. Jamiyat o'z brendiga munosib ravishda o'tgan yili 1 million dollarlik mahsulot eksportini amalga oshirdi. Zero kichik sanoat zonalari bugun viloyatning o'sish nuqtasiga aylangan. Bu yurtimizda aholi bandligini ta'minlash, yirik ishlab chiqarish loyihalarini ro'yobga chiqarish borasidagi ko'lamli islohotlarning samarasidir. Ta'kidlash o'rinliki, respublikamiz prezidentining 2026 yilga qadar taraqqiyot strategiyasi doirasida belgilab berilgan yo'nalishlardan biri hisoblangan tadbirkorlik sohasiga qaratilayotgan e'tibor aholi bandligini ta'minlash viloyatning eksport imkoniyatlarini kengaytirishda o'ziga xos ahamiyat kasb etmoqda. Chortoq tumanidagi turli yo'nalishlarda faoliyat yurituvchi tadbirkorlik subyektlarini o'zida jamlagan Beshkapak kichik sanoat zonasi driverga aylandi. Bu yerda hozirda ishlab chiqarish korxonalari, jumladan qurilish, kiyim, poyafzal, mebel, oziq-ovqat sanoatiga yangi texnologiyalarning joriy etilayotgani raqobatbardosh mahsulotlar yaratilishida muhim omil bo'lyapti. Tadbirkorlik faoliyatining har tomonlama qo'llab-quvvatlanib, emin-erkin rivojlanishi uchun yaratilayotgan huquqiy asoslar bu boradagi yutuqlarga asos bo'lib xizmat qilmoqda. To'quv, tikuv, trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarishni o'z ichiga olgan Oydinchor tekstil oilaviy korxonasi bu yerda birinchilardan bo'lib faoliyatini yo'lga qo'ydi. Tadbirkor o'z mablag'i hisobidan ishlab chiqarish binosini barpo etib, 4 milliard so'mlik texnologik uskunalarni Xitoy va Turkiya davlatlaridan olib kelib o'rnatdi. 40 sotix maydonda barpo etilgan korxonada 50 dan ortiq yangi ish o'rni yaratildi. Qisqa vaqtda mahsulot eksporti ham yo'lga qo'yildi. Muhimi buning uchun xalqaro bozorda talab bor va sifat bosh mezonga aylantirilgan. Korxonamiz faoliyatini yo'lga qo'yib, 50 dan ortiq ish o'rni yaratganmiz. Asosan ketaj mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. Qo'shni davlatlarga eksport qilganmiz. O'tgan yil Rossiya davlatiga 300 ming AQSh dollarlik eksport qilganmiz. Bu yilgi yilda 4 million AQSh dollarlik shartnomamiz bor, o'sha asosida ish yurityapmiz. Mahsulot sifatiga alohida e'tibor beramiz, chunki chiqarayotgan eksport mahsulotlariga talab katta.
Bugun yangi tadbirkorlik subyektlarining loyihalari ro'yobga chiqayotgan Chortoq tumanida ham yurtimizdagi qulay investitsiya imkoniyatlari natijasida tadbirkorlar safi kengaymoqda. Asosiysi bu kabi korxonalarda ayollar daftarida turuvchi xotin-qizlarning bandligi ta'minlanmoqda. Mana shu korxona ochilgani biz xotin-qizlar uchun katta imkoniyat yaratildi. Oyliklarimiz o'z vaqtida beriladi. Menga o'xshagan 50 dan ortiq xotin-qizlar shu yerda mehnat qilib İş haqqi olishyapti. Oilamizga daromad olib kirayotganimizdan juda ham xursandmiz. Ishli bo'lganimiz juda ham katta yordam bo'lyapti oilamiz uchun, ishchilar uchun. Barcha sharoitlar yaratib berilgan. 8,5 gektar maydonni egallagan ushbu kichik sanoat zonasi 37 ta tadbirkorlik subyektini o'zida jamlagan bo'lib, 95 milliard so'mlik loyiha ishlari yakunida bu yerda 1543 ta yangi ish o'rni yaratildi. Yiliga 472 milliard so'mlik mahsulot yaratish quvvatiga ega bo'lgan korxonalarda birinchi chorak yakuni bilan 16 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarildi. Mutaxassislarning tahlillariga ko'ra, 2022 yilda Namangan viloyatining eksport hajmi 2021 yilga nisbatan 103 million AQSh dollariga oshgan. Bu boradagi ko'rsatkich 575 million dollarini tashkil etib, eksportda 30 dan ortiq yangi mahsulot turlari o'zlashtirilgan. Bu borada eng yuqori o'sish Kosonsoy, Chust va Uchqo'rg'on tumanlari hissasiga to'g'ri keladi va ularda to'qimachilik, oziq-ovqat, mebel hamda qurilish mahsulotlari yuqori foizlarini tashkil etadi. Ayni shu natijalar asosida viloyatning eksport salohiyati yildan-yilga ortib bormoqda.